sog'liqni saqlash vazirligi tibbiyot xodimlarini kasbiy malakasini rivojlantirish markazi tomonidan xulosa berilyapti. Bosh prokuraturani xodimi Rahmonov o'lim vaqti ishxonada emas, ko'p tarmoqli kasalxonaga oborilganda o'sha paytda o'lgandi. Bu bir. Ikkinchi. Yanvarda sudning qarori bor, ishni ko'rishdan tugatish haqida. Chunki da'vogar Rahmonovning otasi vafot etgan. Bu qaror hali kuchda. Hech kim uni muhokama qilgani ham yo'q, uni bekor qilgani ham yo'q. Tekshirish sud tibbiy ekspertizadan o'tkazishga yorish kerak murdani. Otasi hozir marhum rozilikni bermagan va tilxatlarni yozgan. Shu ko'rinish nuqtai nazaridan nimani xulosasini sud tibbiy xulosasini beraverasizlar deb. Keyin ma'naviy zarar undirishda fuqarolik kodeksi bor. 1021-modda yozib olsangiz ham mayli, ma'naviy zararni aniqlashda uni yetkazuvchining aybini tasdiqlash kerak. Lekin bu ayb jinoyat ishi tergov oldi surishtiruv natijasida jinoyat protsessual kodeksining 83-moddaning 2-qismiga, ya'ni jinoyat tarkibi mavjud emas deb degan xulosaga kelgan va shu aybda bosh prokuraturani shu o'limda bosh prokuraturani aybi yo'q. Keyin xizmat bilan bog'liq o'lim bor bo'ladigan bo'lsa, u albatta o'lim xizmat vazifasi bilan bog'liqlik joyi bo'lish kerak. Bu qonunni men ishlab chiqqanim yo'q. Bu qonunga men imzo qilmayman, lekin bu qonunga men itoat qilishga va bajarishga shartman. Rahmonov bu o'limi xizmat bilan bog'liq emas degan xulosaga kelingan ekspertiza ham va albatta tegishli prokuratura to'g'risidagi qonunning 50-56-moddalariga asosan uni oila a'zolari marhum o'zi himoya qilingan va yetarlicha moddiy yordam ko'rsatilgan va oxirgi bosh prokuratura davlat byudjetidan olayotgan tashkilot. Agarda byudjet intizomini siz bilan biz bajarmasak, milliard u yoqqa, milliard bu yoqqa qilsak, unda vrachlarga, o'qituvchilarga, ustamalarni, oyligini, nafaqaxo'rlarga nafaqasini kim to'laydi? Nogironlarni kim himoya qiladi? Agarda bosh prokuraturani aybi bo'lsa, bajonidil ikkita qo'lni ko'taramiz, to'laymiz. Lekin biz hozir mana shu Toshkent shahar sudidan hali qonun kuchga kirmagan 28-martda qaror qabul qilib 29-martda ijtimoiy tarmoqlarga chiqarilgan, hattoki yozilmagan hali qaror e'lon qilingan bo'lsa, prokuratura albatta o'zini munosabatini bildiradi, chunki bosh prokuratura ish bo'yicha taraf, chunki bosh prokuratura protest bildirishga vakolati bor. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, Toshkent shahar sudining bayonotida sud o'zini tashabbusi bilan da'vogarni ham o'zgartirdi, da'vo talabini ham o'zgartirdi degan joyini o'qigan bo'lsangiz, e'tibor bergan bo'lsangiz, bunda ham fuqarolik protsessual kodeksining 124-modda talablari buzilgan. Sud o'z tashabbusi bilan amaldagi sud qarori mavjud bo'la turib, uni hech kim bekor qilinmaganligini inobatga olmasdan o'zini tashabbusi bilan da'vogarni almashtirishga, da'vo talabi almashtirishga haqqi yo'q. Men albatta o'zim nazorat qilaman shu ishni, kerak bo'lsa oliy sudgacha ham bosh prokuror o'rinbosari tarzida takroran kassatsiya keltirishga tayyorman.